hayot. Tushunmagan falsafam mening. Hayol. Osmonlarga sig'magan oqqush. Hayot va hayol yo'llari. Bu sirasinotdan iborat dunyoda biz ko'plab savollarga javob ololmaymiz. Nazarimda javob olishdan ko'ra savolimizning borligi muhimroq. Savol bormi? Demak, biz yashayapmiz. Assalomu alaykum azizlar. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz shoir Munhojiddin Mirzo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Zaminimizda tiriklikning yana bir kechi barchamizga yaxshiliklarni olib kelsin. Tiriklik siz uchun nima? Tiriklik bu hayot to'xtovsiz jarayon, kurash, intilish, yaratish. Menimcha bu so'zni yana qancha bir izohini bir davom ettirish mumkin. Lekin meni nazarimda bitta so'z bilan aytadigan bo'lsak, bu baxt va imkoniyat yoki yashash baxti. Tiriklik. Siz haqiqatan ham tirik inson ekanligingizni qachondan his qilishni boshlagansiz? Endi men tushunishimcha albatta bu savol mohiyatida shu o'zlikni anglash bilan bog'liq bir jarayonlar yotsa kerak. Albatta ijodkor birinchi qalam bilan qog'oz bilan yolg'iz qolgan o'sha ilk dafalar, birinchi o'sha ko'nglidagi o'zi o'ylagan kechinmalarni qog'ozga tushgan chog'dagi uni quvonchi, hayrati yoki shu bilan bog'liq jihatlar menimcha shuni boshlanishi deb atash mumkindir. Siz o'zingizni qachon anglagansiz? Demak, yozishni boshlagandan keyin? Endi mening nazarimda inson o'zini anglab bo'ldim deb to umrini oxirigacha ham menimcha ayta olmasa kerak. Chunki bu juda ham cheksiz jarayon. O'zi insoniyatni agar tarixiga butun o'sha o'tgan allomalar va faysalov faylasuflarini asarlari mohiyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, birinchi o'rinda insonni anglash, insonni anglashga urinish yotadi. Chunki qaysidir ma'noda hali biz insonni o'zi bir jumboqdek tuyuladi. Chunki bir vujudni o'zida shunchalar ko'p xislatlar va fazilatlar va shunchalar ko'p nuqsonlar va xatolarni jam bo'lishi bu narsa juda bir murakkab bir holat. Shuning uchun men misol uchun o'zimni hali anglab bo'ldim deb hisoblamayman. Chunki inson hamisha o'zini menimcha anglash yo'lida bo'ladi. Chunki inson har bir inson o'zi xohlagan menga intiladi. Lekin u menni topish oson emas. Va topganingda ham u menga sodiq yashash bu oson narsa emas. Nima uchun oson emas? Chunki sen o'ylagan u menni o'ziga xos jihatlari bor. O'ziga xos qirralari bor. Talablari bor. Talablari bor. Sen ana shularga munosib bo'lib yashashing kerak. Hayotni qaysidir bir chegarasida, qaysidir bir nuqtasida qaysidir kuch balki ulardan bir nechtasini dan seni voz kechishga undar. Lekin voz kechish ni agar sen xohlamaydigan bo'lsang, senda tanlash imkoniyati bo'lgan taqdirda ham men o'ylayman, o'zini meniga sodiq qolgan inson o'sha
özünü meni, yani o'sha qalbi buyurgan yo'lni tanlaydi. Tushunarli. Yuqorida murakkab holatlar haqida gapirdingiz-da. Mirhojiddin aka, bugun siz uchun nima murakkab? Nima murakkab? Insonni anglash murakkab. Insonni anglash. Siz umuman aytyapsiz, ha? Ha. Insonni tushunish. Insonni tushunish murakkab men uchun. Albatta, murakkab men bu vaziyat taqozo etgan, hayotdagi duch keladigan muammolar yoki turmush tashvishlari bularni nazarda tutayotganim yo'q. Bular hammasi insonning kuchi, aqli, zakovati, imkoniyati, intilishi bilan yechiladigan masalalar. Muammochalar. Muammochalar bular. Lekin shunday bir jihatlar borki, bularni yechish, avvalo yechishdan oldin uni tubigacha anglab yetishni o'zi murakkab. Shuning uchun ham inson deyapmanki, men gohi dunyoda kechayotgan voqealarga, jarayonlarga, urushlarga, nizolarga yoki o'sha baxt va shodlikdan chaqnab turgan ko'zlarga yo o'sha ma'sum ilk dunyoga kelgan chaqalog'ini onasini bag'riga talpinib turgan bir holatini ko'rganda yoki aksincha ana shunday ming-minglab go'daklarni xuddi maysani ezib yanchib bosib o'tgandek ketayotgan bir ayrim holatlarni ko'rganda insonning murakkabligini tushunib qolaman. Va o'ylaymanki, inson bir ko'rinishda uni yuzi bir chiroyli kostyum shim kiygan yoki chiroyli bir libos kiygan bir holatda bo'lishi mumkin. Lekin uni qalbi qanday? Men qaysidir ma'noda takror bo'lsa ham aytaman, bir paytlar bir aytgan gapim bor ediki, tashqi olamning obodligi insonning ichki olamini obodligidan boshlanadi. Tashqi olamning vayronkorligi demak insonni ichki olamida qanday kuch, maqsad, niyat ustuvor ekanligi bilan boshlanadi. Qarangda, hatto aytishadiki, asal arilarini inini og'zida ikkita poyloqchi posbon turadi. Qaysidir ari bir zaharliroq bir guldan bol totib qo'ygan bo'lsa, uni asal arilar iniga ichkariga kiritishmas ekan. Lekin biz ari emasmiz. Insonmiz. Mani nazarimda eng murakkab jarayon mana shunda yotadi. Insonni anglash. Bejiz bizni allomalarimiz tarbiyani hayot mamot masalasiga delik tenglashtirishmagan. Gaplaringizdan angladim-da, tushunishga harakat qildim. Sizni tushunishga harakat qildim. Qarang, biz bir-birimizni imkon qadar tushunishga harakat qilyapmiz. Bu hayotning yaxshi va yomon holatlari insonlarning bir-birini tushunmaslikdan yoki tushunganligi uchun bo'lyapti, to'g'rimi? Lasimi, bitta gap bor-da. Balkim siyosiylashib ketgandayroq tuyularmiz bu gap bilan. Agar dunyoda yaxshi diplomatlar ko'p bo'lganda, urushlar bo'lmasdi degan gap bor. Demak, biz diplomat deganda uni mahoratini, bilimini inkor qilmagan holda meni nazarimda avvalo insonni tushunishimiz kerak. Agar ana shu diplomatni qalbida qaysi maqsad ustuvor? Gapingizni bo'ldim. Tushunmaslik. Tushunmaslikning asosiy sababi nimada? Anglamaslikning sababi nimada? Anglab turib
anglamaslik, tushunib turib tushunmaslikni ostida menimcha manfaat yotsa kerak. Nafsi? Nafs yotadi. Bu tabiiy narsa emasmi? Chunki biz insonmiz. Bu bo'lishi kerak bo'lgan narsa emasmi? Lekin biz insonmiz, lekin insonga nafsni izmiga butkul o'zini topshirib qo'yish emas, nafsni ustidan hukmron bo'lish. U uchun nima kerak? Nafsni me'yor darajasida ishlatish uchun unga aql, idrok, qalb berilgan. Menimcha mana shu jarayonda seziladi. Biz boya aytgan, uni biz xoh tarbiya deylik, xoh boshqa. Misol uchun keling, men sizga savol berib ko'ray. Bering. Qandaydir manfaat uchun siz o'zingiz tanlagan yo'ldan, o'zingiz istagan kasbdan, o'zingiz sevgan yumushdan yoki o'zingizni bir e'tiqodingizdan voz kecha olasizmi? Yo'q. Ko'ryapsizmi? Hech qachon. Butun dunyoni murakkabligi meni nazarimda shundaki, deylik, o'sha mana shu narsani eng mana nazarimda o'sha dunyodagi umuman asrlar davomidagi o'sha insoniyatni qiynagan narsalarini mohiyatida ham avvalo shu narsa tursa kerak. Men sizga boya aytdim-ku, siz xohlagan menni siz xohlagandek bo'lmasligi uchun juda ko'p hayotda bir to'siqlar chiqishi mumkin. Lekin baribir siz o'zingizni meningizga intilasiz. Chunki siz usiz o'zingizni borligingiz ham, o'zingizni insonligingiz ham, o'zingizni mohiyatingiz ham meni nazarimda yo'qotasiz. His qila olmaysiz. His qila olmaysiz. Aslida inson shu uchun yashasa kerak. O'sha uchun tirik bo'lsa kerak. Albatta. Insonni o'zi inson nima uchun tirik? U nima uchun yashaydi? Inson, albatta biz aytdik, insonni yashashini mohiyatida avvalo o'sha maslak turadi. Yashashini mohiyatida o'sha maqsad turadi. Har bir insonni o'zi intiladigan u nuqta bor. Lekin u nuqtani va u nuqtaga olib boradigan yo'lni qanday bo'lishini menimcha jamiyat emas, insonning o'zi belgilaydi. U yo'lni insonning o'zi tanlaydi. Chunki inson tabiatiga ko'ra har xil yo'lni tanlashi mumkin. Ko'p filosoflar aytgan o'sha an'anaviy gap bor, hamisha hayotda ikkita yo'l turadi. Biri oson, biri murakkab. Lekin ko'p holda inson oson yo'lni tanlaydi va yana ham og'irrog'i u yo'lni tanlamaydi. U xuddi otani tizginini qo'yib yuborgandek boshi oqqan tomonga ketadigan odamlar masalan meni tashvishlantiradi. Bugun siz qaysi yo'ldasiz? Men o'zimni ko'nglim buyurgan yo'ldaman. O'zimni qalbim intilgan yo'ldaman. Qalbim, ko'nglim intilgan yo'ldaman, deyapsiz. O'zi bu hayotda ko'ngilga, qalbga ishonib ish tutish kerakmi yoki aqlgami? Bilasizmi, meni bitta she'rim bor edi, afsus yoddan bilmayman. Agar kitobda bo'lsa o'qib berishingiz mumkin. Yo'q, bu yangi she'r. Misol uchun men doim mohiyati shundaki, men doim ko'nglimga quloq solaman. Ko'nglimga quloq solaman. Ko'nglim buyurgan ishni qilaman, chunki ko'nglimning egasi bor. Endi aqlim ko'nglimdan ko'ra menga manfaatliroq jihatlarni taklif qilishi mumkin, lekin aqlimni nafs bilan tanishligi bor. Ko'ngil qiynaydi-ku.
azoblaydi-ku. Ko'ngil qiynagan bilan ko'ngilda nafs yo'q. Aql xohlasa, xohlamasa, aql xohish istaklarini bir chetida baribir manfaat yotadi. Ijodkor bo'lganingiz uchun. Balkim bu mening shaxsiy fikrimdir. Hayot va xayol yo'llari. Har kimning, har narsaning haqiqatdan ham haqiqati bor. Hayotning, vaqtning, umrning, o'tib borayotgan soatimizning, hattoki bir lahzaning ham haqiqati bor. O'sha bir lahzaning haqiqati nimada? Bugun menimcha siz hech kimga bermagan hamma qiyin savollaringizni menga to'plab kelganga o'xshaysiz. Yo'q, unaqa emas. Bir lahzaning haqiqati nimada? Javob qiyin. Javob qiyin. Lekin bilmadim. Balkim iymonda deb javob berish to'g'ri bo'lar. Xo'sh. Nega? Chunki mana shu so'zda o'zida hamma narsa mujassam menimcha. Ijodkorsiz, shoirsiz, xayol surasiz. Qalbingizni ovozini eshitib, to'g'rimi? Boya o'zingiz aytganingizdek. Xayollaringiz har doim haqiqat eshigini ochib beradimi? Ya'ni xayollaringiz har doim haqiqatga aylanadimi? Boshqacharoq aytganda. Endi mani nazarimda xayolda ham baribir xayol bor. Xayolda ham xayol bor. Agar u xayol bir nihoyatda bir go'zal, nihoyatda bir yetuk, nihoyatda mohiyatan bir ezgu bo'lsa-da, u agar ertaga maqsadga kuch berishga qodir bo'lsa, maqsad harakatga aylanishga qodir bo'lsa, menimcha u ro'yobga chiqadi. Munhojiddin aka, hammamiz haqiqatni izlaymiz, istaymiz, to'g'rimi? Lekin haqiqatni izlash bilan, istash bilan unga erisha olmaymiz. Unga erishishning bittagina yo'li bor deyishadi. O'sha yo'lning nomi nima? Mani nazarimda boya aytganim, u yo'lni u yo'l iymon va qolgan barcha ezgu hislatlar, vijdon deymizmi, muhabbat deymizmi, yaratish deymizmi, butun yaxshiliklar deymizmi? Menimcha mana shuni ichida. Mana bu kitobingizni nomlanishi gullash payti keldi bog'larim deb nomlangan ekan. Demak, bog'ning gullash payti kelgandan keyin xazon rezgi vaqti ham keladi, to'g'rimi? Yoki xazon kelishi, kelmasligi bog'bonning o'ziga bog'liqmi? Yo, bu hayotiy jarayon. Endi keling endi bir she'riyatga qaytsak-da, avvalo topni nomi bu faqat meni shaxsimga nisbatan aytilgan emas. Tushundim. Sababi bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, bir she'r bor. O'sha istiqlolimizni bir quvonchi bilan bog'liq. O'sha eski davrlarni bir tilga olgan holda she'rni davomida shunday aytiladiki, sano aytib kelgan giyohlar, ey toptalib cho'kkan tog'larim, endi qadni tiklangiz deyman. Gullash payti keldi bog'larim. Endi mening qalbimda ham oy hislarimga tutadi gullar. Endi siz ham ozodsiz uching yuraklarga qamalgan nurlar. Muhojiddin aka, bu hayot yo'llaringizda kim bilan yoki nima bilandir vaqtinchalik bo'lsa ham xayrlashkingiz kelmayaptimi?
Shunday bir holat bo'ladimi sizda? Xayrlashkingiz kelmaydi. Garchi vaqtinchalik bo'lsa ham. Yana she'r bilan javob bersam-chi? Xayrlashkim kelmaydi degan she'ringiz bilan. Bemalol. Bilasizmi? Inson 20 da, 30 da, boring 40 da ham yillar o'tganini, yillar bilan birga umrini o'sha qaytarilmas onlari o'tayotganligini uncha his qilmas ekan. Qachon his qiladi? Lekin boshqalarda bilmadim-u 50 menga boshqacha his qildirdi bu narsani. 50 yoshda his qildingiz. 50 yoshda balkim oldin ham his qilgandirman, lekin 50 yoshda men bir o'zimni qalban, ruhan bir taftish jarayonidan nazarimda o'tkazganday bo'ldim va ana o'shanda bildimki har bir kun, har bir on, har bir lahza qaytarilmas bo'lib bizdan ketyapti. Lekin u kunlar bizdan ko'ngli to'lib ketyaptimi? Biz u kunlarni ko'nglimiz to'lib kuzatyapmizmi? U kunlar bizdan rozimi yoki biz u kunlardan rozimizmi? O'zi aslida kim rozi bo'lish kerak? Vaqtmi yoki sizmi? Endi bu javob berish. Keling, buni javobini balkim mana bu she'rdan toparmiz. Lekin biroz uzunroq tuyulishi mumkin. Aha, xo'p. Xayrlashish vaqti keldim o'ldam. Kiprigimga qo'nmish chuchmomaday nam. Ko'ngil nechun ma'yus, ko'ngilda ne g'am. Shuncha tez o'tdimi 50 yil sayr. Mendan ketayotgan kunlar xayr. Sizdan ginam yo'qdir, sizga yo'q arzim. Kulib kuzatolmam, bu mening qarzim. Ko'nglimda qumrilar yig'lab qolsa ham endi xayrlashmoq, ayrilmoq farzim. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Sizda yashab o'tdim bedor kunlarim, ko'ksimda muhabbat kulgan tunlarim, goho yulduzlardan oshib ketdilar, falakni to'ldirib chekkan unlarim. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Sizda kechdi qancha farahli onim, xayr desam tilim og'riydi jonim. Qanday ko'nglingizni olsam ekana, 50 yillik mening aziz mehmonim. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Go'yoki yil emas, oning xushdaysiz. Bir kechalik mehmon, qochqoq tushdaysiz. Umrim daraxtiga bir lahza qo'nib, yana uchib ketgan yo'lchi qushdaysiz. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Onamla kechirgan onlarim shunda, otamla kechirgan onlarim sizda. Qanday qilib ayting, qo'yib yuboray qaytmay ketayotgan tonglarim sizda. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Siz sevgimga yolg'iz guvoh kaptarim, o'zi sizsiz hamki bu ko'nglim yarim. Qancha she'rlarimning tinglaguvchisi ko'nglimni ko'chirgan o'shan daftarim. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Besamar onlar uchun meni kechiring. G'aflatli tonglar uchun meni kechiring. Sevgidan visolmas armonlar topdim. Qalbdagi zanglar uchun meni kechiring. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Nolisam, o'kinsam ayib bo'lgaydir. Baxt kelsa g'amlar ham g'oyib bo'lgaydir. Sizni erkalatib e'zozlash mumkin. Qanday qilib sizni koyib bo'lgaydir. Mendan ketayotgan kunlarim xayr. Xayr degim kelmas,
sizga sira ham yo'q yig'lamayapman, yo'q ko'zimda nam. Otamni, onamni kuzatgan kabi buncha qiyin ekan vidolashardan mendan ketayotgan kundalik hayr. Hali tilimizda qancha she'r kalom, umrimiz lahzalar etajak davom, o'tgan kunlarda ham izzatimiz bor, kelayotgan kunlar sizga assalom. Ajoyib satrlar, xayrlashgingiz kelmayotganligini angladim, tushundim. Siz o'zingizni, haqiqatingizni she'r orqali aytib beryapsiz-u, men o'zimning haqiqatim esimga tushyapti. Ya'ni o'tgan yillarim, o'tgan bu ajoyib, bu go'zal. Lekin nima bo'lganda ham inson baribir har bir yoshida, har bir kunida shukr qilish kerak, to'g'rimi? Shukrga nima yetsin? Qisqartirib ketdim, albatta bu ana shu oxiridagi to'rt qatorda menimcha o'sha shukrona bor. O'sha tushunarli. Haqiqatan ham har bir kitobning, o'zining juda ham yoqimli hidi bor-da, Mulhojiddin aka. Bilmadim, kimga qanaqaga to'g'ri, bundan bir bosmaxonani hidi kelar, bir bo'yoqni hidi kelar, lekin kitobning hidini men boshqacha bir hid sifatida qabul qilaman, to'g'risi. Mana shu o'zgacha hidi bor bir she'riy kitoblarni bugungi kunda kimlar o'qiyapti? Nima deb o'ylaysiz? Kimlar? Qisqa qilib aytganda. Albatta insonlar. Aha, insonlar. Endi bitta narsa borki, inson bu dunyoga keldiki, adabiyotga, she'rga unda ehtiyoj bor. Hazrat Navoiyda bitta bayt bor. Bo'lmasa ijoz maqomida nazm, bo'lmasa yerda Tangri kalomida nazm. Agar so'z, she'r, nazm shunchalik sehrli, qudratli, zabt etuvchi ta'sir kuchiga ega ijoz maqomida bo'lmaganida edi, Tangri ham o'zini kalomini nazmda yaratmagan bo'lardi. Hayot va xayol yo'llari. Biz insonlar ko'pgina vaziyatlarda jim turamiz-da. Nima uchun jim turamiz? So'zimiz yo'qligidanmi yoki gapimiz ko'pligidanmi? Ba'zi bir holatlarda, ba'zi bir jarayonlarda. Endi ba'zi bir davra bo'ladi. Majbur bo'lganingizdanmi? So'zing bor, lekin seni anglaguvchi bo'lmasligi mumkin. O'sha sabab jim turamizmi? Balkim. Ba'zi bir davralarda balkim siz aytgandek, o'sha davraga mos so'zimiz bo'lmaganligi uchun ham jim turarmiz. Lekin o'zi bu jim turish degan narsani o'zi bir izohlash juda qiyindi. Chunki qaysidir ma'noda inson jim turishi mumkin, lekin uni qalbidagi tuyg'ular, yurakdagi to'yonlar hech qachon jim tura olmaydi. Demak, jimlikni ham ovozi bor. Jimlikni ovozi bor. U ovoz. U she'r bo'lib chiqar. U qo'shiq bo'lib chiqar. U kuy bo'lib chiqar. U baribir chiqadi. U chiqadi. Uni o'chirib bo'lmaydi. Hammamizda qo'rquv bor-da, qo'rquv degan bir tuyg'u deymizmi? Mana shu qo'rquv insoniyatga nima uchun berilgan deb o'ylaysiz? Meni nazarimda qo'rquv insoniyatni xato qilishdan ogoh qilib turuvchi bir sezgi sifatida. Xato qilishdan asrash uchun. Asrash ma'nosida. Yaxshi ma'noda. Lekin albatta bu yerda biz aytdik, ko'ngilda rangi dedik, nafsni rangi dedik.
nazarimda balkim qiziqroq tuyular ko'ngilning qo'rquvi bilan nafsning qo'rquvi o'rtasida katta farq bo'lsa kerak. Albatta. Hayot va xayol yo'llari. Daryo suvi bo'lsagina daryodir. To'g'rimi? Insonchi? Inson degan nomi bo'lgani uchun inson? Yoki joni bo'lgani uchun inson? Umumiy ma'noda inson deymiz, insoniyat deymiz. Lekin inson bir umr inson degan nomga munosib bo'lish uchun intilsa kerak. Umrini oxirigacha. Umrini oxirigacha. Lekin menimcha hammaga ham bu narsa nasib qilavermasa kerak. Hammaga nasib qilavermaydi. O'zi inson bu hayot yo'llarida ko'proq to'g'ri yashash uchun yashaydimi yoki uzoq umr ko'rish uchun yashaydimi? Menimcha bu ta'rifni butun insoniyatga birdek tatbiq etsak balkim to'g'ri bo'lmas. Chunki kimdir siz aytgandek to'g'ri yashash uchun yashashi mumkin. Kimdir o'sha uzoqroq yashash yoki bir rohat farog'at nuqtai nazaridan yashashi mumkin. Hayot yo'llarini tanlash menimcha har kimning o'zini qo'lida. Shoir borliqni yo'qlikdan topadimi yoki borliqdan topadimi? Endi bu yerda bilasizmi, yo'qlik deganda biz nimani nazarda tutishimizga ham menimcha bog'liq bo'lsa kerak. Yo'qlik degan narsada bizni ko'zimizga ko'rinmagan va biz idrok qila olmaydigan aslida mavjud narsalarni balkim his etarmiz bizni inson sifatida. Agar ana shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, albatta butun go'zallik, butun ne'matlar, bugun butun ixtirolar, kashfiyotlar, butun go'zalliklar siz aytgan o'sha yo'qlikdan borliqqa chiqishi mumkindir. Lekin aslida u yo'qlikda bor narsalar. Har birimiz, har bir inson haqiqatdan ham boya bu mavzuda ozgina gaplashdik. Haqiqatdan ham yashayotganligini qachon his qiladi? Qachonki o'sha hayotning sabog'ini olsa, ozmi, ko'pmi haqiqatdan ham yashayotganligini his qiladi. Siz hayot sabog'i degan she'rni yozgansiz. Keling, men shu she'rni o'qib bersam, aylim. Umr o'tar, kunlar oralab, ortda qolar mayus orzular, hayotimning chorsuvlarida g'amlar mening baxtim yashirar. O bu dil ham ajib saltanat, bilib jismim o'tga otadi. Istirobning g'olib lashkari ko'zlarimga kelib yotadi. Xayolmi u meni chorlagan? Yetolmayman charchaydi jismim. Tunlar yulduz saltanatidan kimdir tilga oladi ismim. Yoh mag'lub, yoh mag'rur umr. Yana ildam boshlar bu hayot. Yoh shirin xayollar berib yuragimga qilur iltifot. Subhidamning mayin yellari sochlarimni siylab ketarkan. Bir mantiqni tushunaman men. Umr azob ichra o'tarkan. Ko'tarilar tunning pardasi. Umidimga izlab nihoya. Ilg'ab qolgim yorug' dunyoda. Baxt ham o'tgan kundan bir soya. Ko'kdan shola soch, baxt yulduzim. Guldek yashnab qarshilar jonim. Ko'zlarimga nur bergil o'zing. Ey toleyim, nurli mehmonim. Ajoyib satrlar. Rahmat. Menga yoqdi.
Sizga rahmat, mazmunli suhbatingiz uchun, mehmonimiz bo'lganingiz uchun alohida rahmat. Bizda tezkor savollar bor. Imkon qadar tez, aniq, qisqa javob berishga harakat qilasiz. Insonlardan nimani so'rab bo'lmaydi? Tez, aniq, qisqa. Bajara olmaydigan narsa sizni bo'lsa kerak. Hayotdan ko'pincha nimani so'raysiz? Umidlarimni, niyatlarimni ijobat bo'lishini. Bugungi kunda nimaga majbursiz? Inson sifatidagi majburiyatlarimni bajarishga. Ko'nglingiz xotirjamligini nima ta'minlaydi? Ko'nglim izmida yashash. Ajoyib. O'zingizni tanqid qilib turasizmi? Juda ham ko'p. Qanday savollarga javob berishni istamaysiz? Balkim birovni shaxsiyatiga taalluqli bo'lsa, balkim. Tushunarli. Sizga rahmat javoblar uchun. Bizda yana savollar bor, ko'rsatuvimizning an'anaviy savollari. Bu hayotning ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Hamma ranglar ham bu borliqni bezab turgan ranglar. Lekin bolalikdan bir ko'nglimga taskin beradigan ikkita rang bor. Xo'sh. Bu oq bilan yashil. Yashil. Nima uchun? Bilmadim. Misol uchun oqda o'zimni yorug'roq his qilarman. Yashilda menga xotirjamlik bor. Shu o'rinda yana bir ko'rsatuvimizning an'anaviy savoli. Bu hayot manzarasini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nima tushirgan bo'lardingiz? Daraxt. Daraxt. Nima uchun daraxt? Bilasizmi, o'sha balkim kitobda ko'zingiz tushgandir, bir surat bor edi. O'sha menda boyagi mendan ketayotgan kunlarim xayr degan she'rga surat qidirayotgan paytimda internetda bir suratga ko'zim tushib qoldi. Daraxt. Daraxtni barglari va har bitta barg qush bo'lib ko'kka uchib ketyapti. Tushunarli. Demak, inson umriga qiyoslaganingiz. Insonni umri, daqiqalari, lahzalari xuddi yaproqlar asta sekinlik bilan daraxtni tark etgan kabi barglar bitta-bittalab uchib ketyapti, qushlarga aylanib. Masalan, menga oq qorada chizilgan rasm edi, lekin bilmadim, menga juda ta'sir qildi. Tushunarli. Demak, hozir bizga mana shu ajoyib izohni imkon qadar chizib berishga harakat qilasiz. Endi rassom emassiz, lekin ko'rsatuvimizni ko'rgansiz, xabaringiz bor. Chizib berish shart. Shunaqa bizda. Marhamat. Hayot va xayol yo'llari. Munhojiddin aka, yana bir bora suhbatingiz uchun rahmat deymiz. Kechning mana shunday lahzalarda kelganingiz uchun alohida rahmat. Bizni tomosha qilib turgan yaxshilarga aytar gapingiz bo'lsa, marhamat. Albatta, men ham fursatdan foydalanib sizga ko'rsatuv ijodkorlariga, oilaviy kanalni barcha o'sha zahmatkashlarga rahmat aytmoqchiman. Qaysidir ma'noda siz bugun meni o'zim taftish qilishimga va taftish qilish orqali o'zimni qaysidir ma'noda balkim yanada bir anglashimga ko'mak berdingiz. Buning uchun alohida rahmat. Endi nima deymiz? Qanchalik qiyin bo'lar, murakkab bo'lar hayot yo'llari, mushkullar bo'lar, lekin hayotni
لذتی هم زوقی هم از این کزدگن مقصد که اشانش بلن امید بلن قطعیت بلن حرکت کنی بیششتن من اشو قطعیت من اشو امید من اشو اشانش هم ممز که یار بانشن اطلب بلن رحمت سلامت رحمت حیات و خیال یولره Inson qalb soatini yaxshilik uchun sozlasa, uning zarbalari har soniyada haqiqat istab yashaydi. Umr azizlar, bizda bugun shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.